Assalomu alaykum do'stlar, qadrli yurtdoshlar. Kurka jo'jalarimiz sotilyapti. Bu kurka jo'jalarimiz inkubatordan ochilib chiqarilmagan, o'zi enasi tuxumdan o'zi ochib chiqqan jo'jalarimiz xonaki hisoblanadi. Bu jo'jalarimizni bir haftaliklari 45 ming so'mdan. Manzilimiz Toshkentda. Egasini nomerini pastga videoni tagiga yozib qoldiraman. Kommentariyaga ham yozib qo'yaman. Bemalol telefon qilib, narx-navolarini gaplashib, netsalar bo'laveradi. Bu jo'jalarimizdan hozircha 200 dona bor. Shu kungacha emlamalar qilib kelinyapti. Sug'orishlari, qorin og'riqlari, shunga narsalari berilib kelyapti. Yeb ichishlari yaxshi, Xudoga shukr, hammasi sog'lom. Kelib, ko'rib, netib olsalaring bo'laveradi. Agar доставка so'raganlarga доставка qilib beriladi, faqat доставка pullari alohida hisoblanadi. Bemalol egasiga telefon qilinglar. Telegramlari bor, Telegramga ham chiqaveringlar aloqaga. Mabodo egasini nomerini topolmasalaring, o'zim nomerimni ham qo'shib qo'yaman. O'zi menga telefon qilsalaring, men egasiga ulab beraveraman. Rahmat hammaga, sog' salomat bo'linglar. Kurkaga qiziquvchilar foydalanib qolinglar, yaxshi imkoniyat. Arzonroq qilib beramiz.